Iborasini yopma, chiroyli turib ber. Такой, такой, не дерзкий такой qarash bo'ladi. Такой ko'zlaring bilan вообще, vay. Kulib, ozgina kulib. Kuling. Tishingizni ko'rsatib kuling. Ha, давай, shunday. Boshingizni ozgina qimirlatib bering. Ayt. Ostaka, съёмка qalay ketyapti? Zo'r. Hammasi yaxshimi? Hech kim kech qolmadi, настроение ngiz joyidami? Вообще zo'r bo'lyapti съёмка. Yo'q, Sinurni qo'ysin. Подписчик lariga yoqyaptimi kontent, yo'qmi, e'tiboringlar. Kayfiyatingiz qalay o'zi? Mana shunaqa. Zo'rmi? Va, конечно. Jonka. Kristallik qilyapsan san. Ne eshityapsan odamlarning gapini? Krista bo'lma. Doda. Doda, obrazdamisiz? Obrazingiz o'zingizga yoqyaptimi? E, tirik savolga tutma, e. Sados, uchta bola bilan jinni bo'lib qolmayapsanmi? Uchta bola bilan kim kim? Erim, o'zim, mam. Yo'q, yana anaqa bor, uchta bola, hozir yosh bola, to'g'rimi? Uyingda. Egizaklar, и Ha, tushundik. O'sha jinni bo'lib qolmayapsanmi? Qiynalmayapsanmi? Chunki man kichkinamga ikkita katta egizak qaraydi. Yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Mazang joyida? Чё-то ko'zlaring tagiga qoraygan deydi. Yo'q, man turshmoqqan, manimcha. Ha, bo'pti, yaxshi bo'l. Rahmat.